Yaqindagina bu yerlarda Samodil bilan birga aylanib yurardik. Judayam baxtli edik. To'g'ri, badavlat emasdik, hech kim emasdik, lekin xotirjam edik. Sevgimiz bor edi. Endi-chi, ikkimiz ham badavlat merosxo'rmiz. Lekin yurak bo'm-bo'sh. Bu yoqda akalarim bilan borib, otamni topshirig'ini bajara olmadim. Seni kim o'g'irladi, Samodil? Seni kim o'g'irladi? Kim meni ishimdan xabar topdi? Oilamizda xoin bor. Men uni topishim kerak. Iltimos. Faqat sen bo'lmas, Amir. Yana bir marta orqamdan pichoq urma.